Qatar mamlakat tili navbatdagi Osiyo Kubogiga start berildi. Osiyoning navbatdagi chempioni bo'lishligi uchun niyat qilingan O'zbekiston milliy terma jamoamiz B guruhining dastlabki turida ular Suriyaga qarshi bahs olib borishadi. Suriya ham o'z oldiga bir qator maqsadlarni qo'yib kelgan jamoadir. O'zbekiston Suriya uchrashuvini 13-yanvar kuni 22:20 dan boshlab bugun futbol hamda sport telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin.